Muhammadin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah azze ve celle'nin yolgen takririge razılığı degen dersimizi devam edeceğiz. Bugün keyingi mavzusu sözümüz. Fazlul cu'i vel hirmani yevmel kıyama. Kıyamet günü de kişinin hayatta aç bugenliği ve bazı bir meseleden mahrum bugenliğini faziletleri hususu da buladı. Allah subhanahu ve ta'ala Bakara surası da merhamet buladı. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْسٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالْثَمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Tahkikçilerine korku bilen, açlık bilen, mal-ı dünyadaki, nafsdaki ve meyve şivelerdeki nuksan, kemçilik bilen imtihan kılamız, galalemiz ve sabır bulan bendelerge yakşilik şükabını derin. Demek insan bana şu başı ekeladigen mal-ı dünyadaki kemçilik, o'zining nafsidagi kamchilik, tinchligidagi kamchilik yoki yeyish ichishidagi nuqsonni, kamchilikni bo'lishligi Alloh taolodan imtihon va mana shu kunda sabr qilgan bandalarga Alloh taolo bashoratlarni beradi. Mana Bishr ibn Xoris roziyallohu anhu oldiga bir kishi keldida, "Ey Bishr" dedi, "duo qiling, siz solih kishisiz, sizning duoingiz ijobat bo'ladi." Shunda Bishr roziyallohu anhu aytdi, agar ayolingiz dedi, aytsa bir kun sizga, un qolmadi uyda, yoq qolmadi, non qolmadi desa, ana shu kamchilikni yopgani qo'lingizda barobar mablag' topolmaydigan bo'lsangiz, qo'lingizda bir ozgina mablag' bo'lmaydigan bo'lsa, mana shu holatda duo qiling. Chunki siz mustorsiz. Mustorni duosi ijobat, mana shu o'rindagi sizni qilgan duoingiz menikidan ko'ra afzalroq bo'ladi. Biz bunday holatda nima qilamiz? Bizimde halatta albatta bitti adamga bari şikayet kuramız. Otamızga, onamızga, akamızga, ülkemizga. Şikayetini özünü egesiye karatmayımız. Sahabalar raziyallahu anhum Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den soruştu ki biz bazı da bu bazarlarda, köçelerde, yürgenimizde, dökanlarda, bazı da tağımlarda, köremizde iştahayımız kuzuydu. Lekin kurbumuz yetmeyenden satıp alamıyoruz. Şu yetamazdan sabır kıyanlıkımızga bizga savob bo'ladimi, bo'lmaydimi yo Rasululloh? Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar mana shu sabringizga ajr olmasangizlar, boshqa qayerdan savob olasiz? Endi xuddi shu fazilat boylarga nisbatan berilmaydi. Chunki boy bozorda o'tib ketar ekan, yegisi keldi, qodirda. Endi olmayotgan bo'lsa, nima pulini ehtiyot qilyapti? Yo'qligidan sabr qilmayapti. Bor, unga bu ajr yo'q. Bu faqat kambag'allarga berilgan fazilat hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga oliy namuna bo'lgan kishi mana qanday yashagan. Amr ibn Xoris Ummul Mu'minina Juvayriya onamizni ukalari rivoyat qiladi. Rasululloh vafot qildi. Vafot qilgan paytida orqasidan na bir dinor va na bir dirhamni qoldirmadi. Biror bir qul yoki biror bir cho'rni qoldirmadi. Hech narsa qoldirmadi. Faqat Alloh yo'lida jihad qilgani mingan hachirini qoldirdi va qurol aslahasini qoldirdi. Va ozgina o'ziga tushgan yeri bor edi, shu yerini miskin bechoralarga sadaqa qilishlikni amr qildi. Keyingi hadis bizning hayotimizda juda ko'p uchraydigan bir jumlani osonroq tushunishimizga yordam beradi deb o'ylayman. Eskiradigan gapi bor. Qancha qopdi mana narsa desa, sanama deydi. Nimasi ketib qoladi? Birodarlar, islom bizning hayotimizga shunday singib ketgan ekanki, bizning hayotimizni boshi ham, oxiri ham ota-bobolarimiz islom bilan suvga singib ketgan ekanki, bu so'zlar, bu qilayotgan ishlarimiz sunnatligini esdan chiqarib qo'ygan ekanmiz. Oddiy misol, boshingga kiyib o'tir, ovqat yeganda. Boshingga kiyib hojatxonaga kir. Esdinglar, kattalarimiz shunaqa derdi. Mana ko'p ma'ruzalarda eshitdinglar, ana shu bosh kiyimni kiyishlik insonda boshiga jin kirib oladigan joyni to'shlik deb aytiladi. Hojatxonaga doyalan bosh kirma degani sunnat ekan bu. Lekin urf-odat qatorda o'rganib ketgan ekanmiz bu narsani. Yana bitta o'rni, ovqat yeganda boshingga kiyib o'tir deyiladi. Buni hikmati nima edi? Mana insonning ichiga jin kirib olishi bor.
inson ichiga bir najosat kirib qolsa, tirnoq, qil, shunga o'xshagan nopok narsa kirib qolsa, kitoblarda keladi, jin insonning ichiga kirib olishiga yo'l ochib qolmaydi. Va inson bir narsadan qattiq qo'rqib ketganda ichiga jin kirib olishining xavfi bor deyiladi. Endi boshimizga do'ppi kiyib o'tirsak, xotin xalajlar qiz kelinlarimiz oqotib ekanda boshiga ro'mol o'raydigan bo'lsa, shu qil tushmaydimi? Qarang, bizda oddiy odatiy ishlar bo'lib qolgan, lekin asli bu sunnat bo'lgan. Sedanani olaylik. Sedanani. Sedana siz bilan biz uchun nonni ustiga bezak qatorida ketgan. Lekin sedana haqida aytilgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarini juda ko'pini eshitdinglar. Ota-bobolarimiz bu sunnatga shunday amal qilgan ekanki, bu sunnatli yesimizdan chiqib qoldi-da odat qatori qilaveribmiz. Endi qilsak buni bu yoqqa sunnat deb qilaylik. Bozordan sedanani olayotgan paytda uyimizga ro'zg'olgan. Rasulullohning sunnatini qilyapman deb chiqaylik. Shunda shifo bo'lsa hayron bo'lmaydi. Endi hozir gapga qaytamiz. Bizning ota-bobolarimiz tamomiy sunnat bo'yicha yashagan. Faqat bu narsa sekin-sekin ilmdan uzoqlashganligimiz uchun urf-odat qatorida bo'lib qolgan ekan. Bu juda ko'p misol keltirish mumkin. Mana barakani ketkizish, barakani ketkizib qo'yadi sanama degan so'z. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qildi deydi oshonamiz. Bu Imom Buxoriy va Muslim rivoyati. Va uyimizda hech narsa qolmadi degani deydi. Faqat uyimizni bir joydagi, xonamizni bir joydagi bir tashchada bir hovuch deydi arpa qoldi. Rasululloh o'tdi. Hali arpadan to'yginimcha yedim. Turibdi. To'yginimcha yedim. Turibdi. Turibdi, turibdi. Ja cho'zilib ketdi, lekin tugamadi deydi. Shunda tajribga kirdimda bir o'lchab ko'raychi deb o'lchab qo'ydim deydi. Ini tugab qoldi deydi. Nimani tushundik? Hada filagan o'ntirib tayini qarash, chasmikan yon boshlatib qancha qoldi ekan deyishlik bu bizga yarashmaydigan ish ekan. Baraka nima? Baraka ko'p bo'lishi emas, baraka davomli bo'lishi, uzoqqa yetishi. Baraka shunday bir ne'matki, buni faqirlar biladi. Boylarni hammasi bilolmaydi bu barakani. Bitta dehqon, bitta ketmon, to'rtta bola yoki to'rtta bola kam bo'lgan, 6 ta, 8 ta bo'lgan. Uylagan, joylagan, o'qitgan, hamma kamchiligini qilgan. Bitta bog'bon, o'sha bitta tashlasa bitta arrasi o'sha bog'i. Hamma yo'g'iga yetgan. Bitta o'qituvchi, maktab o'qituvchisi. Endi zamonaviy fanlarga o'taylik shundaylar. Hukumatdan olgan oyligi bilan bolacha qasib o'qitgan, yedirgan, ichirgan uylar joylagan. Nimani sharofati bilan shu? Demak, tanormaylik, moncha bo'ldi pulim. 6 qop unga qo'ydim emas, tanormaylik. Alloh mehnat qilyapmizmi? Rizqimizga sabab bo'lgan ishni olib kelyapmizmi? Allohga tashab qo'yaylik bu yo'lni. Hadis shohida shunday kelyaptiki, shu sanaganligi sabab bo'ldimi keyin Oysha onamizniki oltin qo'lidagi arpasini tugab qolishligi. Demak, sanamang barakasi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam miskin, faqir yashagan edi. Miskinligi mana quyida bir hadisda o'qiymiz. Subhanalloh. Bir o'zimizning holatimizdan biz uyalamiz. Imom Tabaroniy rivoyati bir kishi oldi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga bir kishi keldi-da aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirdi, Rasulullohning uyida dasturxonga qo'ygan hech narsa yo'q. Rasululloh nima deb o'rgatgan? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim zoyfahu. Kim Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirsa, mehmonini izzat ikrom qilsin deb o'rgatgan bo'lgan, buyurgan. Endi shu Rasulullohning uyiga kelganda mehmon hech narsa yo'q qo'ygan. Shunda nima qildi? Oysha onamiz Urvatunni Zubayrga, o'zini jiyaniga aytadiki, "Ey jiyanim" dedi. Rasulullohning uyida oylab kunlar o'tib ketar edi, qozon qo'ymasdi dedi. Qozon qaynata olmasdi dedi. Yana qaytarib aytamiz. Qo'rida hech narsa yo'qligidan qozon qaynata olmagan emas. Rasulullohga kelgan g'azovatda tushgan g'animani 5 dan biri Rasulullohning haqqi bo'lgan, lekin taqqat boravergan. Bo'lib turib tarqatgan. Xola dedi, qozon qaynatmasanglar qana qilib kun ko'radilar desa, ikkita qora narsa bilan, aslodan dedi. Suv bilan xurmo bilan. Suv xurmo bilan. Lekin Rasulullohning ansor qo'shinlari bor edi, birini eshkisi bor edi, birini sigiri bor edi. Shusi ustidan sog'ishib bizga chiqaradi, Rasululloh shundan dedi, bizga beradi o'zi ichardi. Agar Rasululloh dunyoda zohid bo'linglar,
dünyada musafirdiqa bo'linadi turib, dünyada o'zi jamg'arganida qana bo'lar edi. Uzoq amal qilgan, o'zi amal qilgan narsasini gapirgan. Shuning-shun sahobalarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bergan tarbiyasi haqiqiy bir foyda bergan. Mehmon keldi, yegan hech narsa yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abi Rofi rivoyat qildi bu hadisda. Mana shu Abu Rofiyani aytdiki, borib ana va Haybardagi Yahudlardan biror narsani nasiyaga olib kelib turing dedi. Borib ayting, Muhammad alayhisalom sizdan shu bir nasiyaga Rajab oyigacha, ya'ni bir qancha muddatga o'sha bir ozgina yegulikni so'rayapti. Mashina, kiyim, ko'mir emas. Bugun mehmonga qo'yadigan narsani nasiyaga olyapti, yo'qligida. Abu Rofi bordi Yahudiy uyiga. Muhammad alayhisalom shunday shunday dedi desa aytdiki, yo'q dedi. Biror narsani garovga qo'ysin, keyin beraman dedi. Rasululloh qarzga, nasiyaga so'rasa, Yahudiyda bu. Garovga bir narsa qo'yib qo'ysin. Biz nima deymiz buni? Zalol deymiz. Shunda payg'ambar alayhisalomga kelib, Abu Rofi aytdiki, "Ya Rasululloh, garovga bir narsa qo'ysin", deyapti dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, "Allohga qasamki, men dedi, yer ahlida ham, samo ahlida ham ishonchliman. Agar menga nasiyaga berganida yoki sotganida albatta qaytarar edim. Lekin garov so'rabdimi? Buni savutim oling dedi. Jihodga kelib chiqadigan savutini qo'yib garovga, Rasululloh mehmoniga taomatga qo'yibdi. Qo'lida hech narsam yo'qligida. Lekin eng baxtli hayot Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayoti bo'lgan. Eng shirin hayot Rasulullohning xonadonida bo'lgan. Chunki ular Allohning bergan taqdiriga rozi bo'lishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot qildi deydi sahobalar. Ana shu kiygan savuti Yahudiyning qo'lida jarovga qolib ketgan, ajrat olmagan. Shuni mulohaza qilaylik. Jihodga kelib chiqadigan savutini Rasululloh jarovga qo'yibdi. Qachon? Mehmon kelgandek oldiga hech narsa qo'ya olmagan. Bu birodarlar kambag'allikka targ'ib qilish, dunyoda tark qilish, kambag'al bo'linglar deyilayotgani yo'q bu yerda. Jon boylikni yomonlash kambag'allikni moqtashlik bo'lmayapti. Nimaga targ'ib bo'lyapti bu darslardan? Allohni bergan kuniga rozi bo'laylik degan narsaga targ'ib bo'lyapti. Nima bor bizda? Farzand bor, o'g'il bor, qiz bor, mashina bor, birda bor, birda yo'q. Ana shu qanday holatda bo'lishdan qat'iy nazar rozi bo'lib yashaylik degan narsaga targ'ib qilinadi. Alloh taolo bir bandaning taqdirida faqir bo'ladi deb yozgan bo'lsa, o'zini o'tdan cho'qursin, faqirligidan nariga o'ta olmaydi. Alloh taolo bir bandani boy bo'ladi degan bo'lsa, sochib tashlasin, boy bo'laveradi. Abdurrahmon ibn Abd roziyallohu anhu sochib tashlagan pullarini, lekin to'planib kelavergan. Alloh taqdiriga yozgan bu kishini boy bo'lish deydi. Bizni bu darslardan olishimiz kerak bo'lgan xulosa shuki, qanaqa holatda bo'lsangiz rozi bo'laveraylik. Chunki bizdan minglagan chandon yaxshi bo'lgan sahobalar faqirona hayotda yashagan, rozi bo'lavergan. Bizni tenglab bo'lmaydigan ulug' zotga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyo qo'liga oqib kelsa ham faqirlikni ixtiyor qilavergan. Rozi bo'lgan kuniga. Bizda ayni shu narsa yo'q. Bizda rozilik yo'q. Qo'lida bor odamda ham, qo'lida yo'q odamda ham. Muttafaqun alayh bo'lgan hadisda Buxoriy va Muslim rivoyati Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Oysha onamiz aytadi, Muhammad alayhissalomning oilasi deydi, paydarpay deydi. 2 kun arpa nonini yeb qonini to'g'izib yurganmiz. 2 kun to'liq qonimiz to'lib yurganmiz deydi. Bir kun och bo'lsak, bir kun to'q bo'lganmiz. Chunki Rasululloh shuni deb so'raganda, bir kun qonim to'q bo'lsin, bir kun qonim och bo'lsin. Vaholanki, arpani uni bilan noni bilan bude edi nonini o'rtasidagi naq mohiyatda bir farq yo'q. Hozir endi faqat bude yeymiz nonini. O'shuning uchun farqiga bormaymiz. Lekin ana shu davrlarda taqqoslaganda budedan bo'lgan nonning qadri ancha baland bo'lgan. Rasululloh uyida shu arpadan bo'lgan un ham bo'lmagan. Bugungi suhbatimizni Abdurrahmon ibn Afni aytgan so'zi bilan tugatamiz. Bu Imom Buxoriy rivoyati. Abdurrahmon ibn Af roziyallohu anhu roza tutganida iftorlik yaqin bir shirin taom olib kelishdi. Nohayta bir qimmatbaho shirin taom edi. Abdurrahmon ibn Af bunga loyiq edi. Bori birdan Allohga yo'lda sarflagan kishi edi. Rasululloh zotdan rozi bo'lib ketganida Abdurrahmon fil janna degan Rasululloh, Abdurrahmon jannatda degan edi. Mana shu xabarni eshitgan Abdurrahmon ibn Af
oldiga taomat kelganda bir o'tgan kunlarni eslaydi. Rasululloh tirik davrida musulmonlar shunday bir aziyatda bo'lganda Uhud kunida Mus'ab shahid bo'ldi deydi. Shahid bo'ldi. Rasululloh yig'laganida Mus'ab ibn Umayrni ko'rib. Mus'abni birinchi ko'rganda Makkaning eng kelishgan chiroyli yigiti edi. Eng boy xonadondan edi. Eng nasl-nasabi toza edi. Makkadagi har qanday ayollar jamoasi to'plansa, Mus'ab haqida ikki og'iz gaplashmasdan o'tib ketishmas, to'xtashmas edi. Hamma xalos qiladigan yigit edi. Lekin islom diniga kirganda, Rasulullohga etagini ushlaganda, mana shu narsani hammasidan voz kechishga to'g'ri keldi. Rasululloh voz kechib yubordi. Mus'ab ibn Umayr voz kechib yubordi. Birinchi bo'lib Madinaga elchi qilib yuborildi. Rasulullohni elchisi bo'ldi. Islom dinini Madinada da'vat qildi. Rasulullohni kelishga Madinani tayyorlab turdi. Shu yigit Madinada kiyimlari yirtilgan, sochlari to'zigan, ochlikdan qorong'i yopishganligini ko'rib Rasululloh yig'lagan. "Ey Mus'ab, seni birinchi marta ko'rganda qanday edingu? Hozirgi holating qanday?" Va yana bir kun yig'ladi. Uhud kuni ikkala qo'li chopildi bari o'shagan kuni. Shuni yiqilib yotgan paytda tumshug'i bilan tushdi. Go'yoki bu kishi Rasulullohni bergan bayrog'ini yiqitib qo'ydim deb xijolat bo'lib yuzini tuproqqa berayotgandek edi. Go'yoki Rasulullohga bir aziyat yetadigan bo'lsa, ko'rmay, kuymay degan ma'noda yuzini yiqilib shahid bo'lib yotar edi. Shu Mus'ab shahid bo'lganda deydi Abdurrahmon, kafanlagani mato topolmaganmiz. Onasi Mus'abga Shomdan kelgan matolarni eng qimmatini olib kigizar edi. Bitta bola yursin bolam deb. Savdogarlar ham bilishar edi. Eng qimmat mato qancha qimmat bo'lsa qat'i nazar olishardi, chunki Mus'ab onasi ikkilanmasdan beradi bu matoni. Endi mana shu yigitni kafanlanganda kafanga matosi topilmadi. Boshini yopsak dedi, oyog'i ochilib qoldi dedi. Oyog'ini yopsak boshi ochilib qoldi. Boshini yopib ko'mvordi dedi. Mendan u Mus'ab yaxshi edi, dunyodan hech narsa olmasdan o'tib ketdi. Hamza shahid bo'ldi. Hamza mendan yaxshiroq edi dedi. Asadulloh edi. Shahidlarning sayyidi edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rgan, suyangan amakisi edi. Musla qilindi, quloq burunlari kesildi. Payg'ambarning shunday bir achchig'i kelganidan Uhudda musulmonlarni shunday musla qilganini ko'rib, Alloh meni Quraysh ustida g'olib qilsa, 70 tasini men ham xuddi shunday chavaqlab musla qilaman dedi. Hamza o'ldi, mendan yaxshi edi. Uni ham kafanlagan mato topolmaganmiz. Ular dunyodan ishlar solmasdan o'tib ketdi. Endi men qo'rqaman dedi. Dunyo bizga oqib kelyapti, qilgan ishlarimizning mukofotini Alloh dunyoda berib qo'ymayaptimikin deb yig'lab taomni chiqarib oldi. Bu kishilar oxiratdikini ham, dunyodikini ham zo'r qilib qo'yib turib, xavotirda yashagan bo'lar. Bizni na dunyomiz zo'r bo'lyapti, na oxiratimizni zo'r qilyapmiz, yana norozi bo'lib yashayapmiz hayotdan. Bu hayot odamlarda hayotini o'qib, eshitib o'rganar ekanmiz, u kallani mana bunday qilib eshitib qo'ymasdan, ertaga ab chiqib hayotga tatbiq qilishimiz kerak. Uyga borganda xotin xarajga rozi bo'lishi degan narsani gapirishimiz kerak. Va ibratlanishimiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi.